Bugungi kunda 100 dan ortiq mamlakatlarda sotuvga chiqqan массажный kreslosi bu albatta iRest bo'ladi. Kanada brend, Xitoyda ishlab chiqariladi. 22 yildan beri o'z brendini dunyoga mashhur qilayotgan iRest массажный kreslo. Yuqori sifatli premium segment ishlab chiqarilgan bu modelimiz A552 bo'ladi. Bu modelimiz yaqinda chiqqan, hali bir yil ham bo'lmagan, 6 ta гелевый rolik bilan jihozlangan hamda голосовой, ручной sensor управления da bemalol boshqarsanglar bo'ladi. И o'tirganinglarda беспроводной zaryadkaga telefoninglarni qo'yib, mazza qilib hordiq olasizlar. Bu modelimizni ikki xil rangidan mavjud. Xohlasanglar, boshqa modellarimizni ham bemalol do'konimizga tashrif buyurib ko'rsanglar bo'ladi. Boshqa ranglardan ham bor hamda premium segmentli массажный kreslolarimiz albatta sizlarni kutyapti.